hozirda o'zbekistonda ielts vabosi bor ielts chuma ruschasiga qayoqqa qarama hamma ielts kitoblarini ko'tarib olgan hamma to'qqiz olaman devoriga katta qilib to'qqiz deb yopishtirib qo'ygan ertalabdan meditatsiya qilib affirmatsiya man to'qqiz olaman man to'qqiz olaman kasallikda bu kasallik hamma shu narsaga yopishib olgan lekin psixikasi normal uyda sog'lom muhit bor inson manimcha bu narsani qilmaydi nima uchun tushuntiraman sog'lom muhitda o'sgan farzand birovga bir nimani isbotlashga obyazm emas unda shundoq ham self esteem degan narsa uh, sамо degan narsa joyida mana boradi universitetga qaraydi ha yetti olishim kerak yet ekan yetar ekan deydi lekin yetti olsam yetar ekan lekin anavi qo'shnimni o'g'lisi mamatqul to'qqiz olgan ekan endi man to'qqiz olmasam bo'lmaydi degan narsa psixikasi normal bo'lmagan insonda bo'ladi mana bu joyida mana bu bilan aqlli do'st bo'lgan inson dunyoga isbotlashga bir nimalarni harakat qilmaydi тем более ielts bilan